Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Fazilat, to'g'ri keldikmi? Biza вечерний ga yozilgandik sizga. Ha, kelinglar. Voy, sizlar вечерний ga yozilgandinglar, kelin obraziga yozilmovdinglar bugunga. Вечерний makiyaj qilib beravering. Nima farqi bor? Ikkalovi ham bir xil narsa-yu. Voy, keling, bir xil narsa emas ular. Birinchidan, ishlatadigan kosmetikamiz boshqacha, qimmat kosmetika ishlatamiz. И то sochini прическа qilamiz ro'mol tagidan. Ro'moli mandan bo'ladi, a manga aytmagansizlar-ku. Qaynonasi aytgan, qilib beravering. Вечерний mi, boshqami? Allo, mani uydan chaqirishyapti. Qildirib borarsan? Sharoitinglarni tushuntirganinglarda man tekinga bo'lsa ham qilib berardim shu makiyajni. Umuman ko'ryapsiz, qanaqaliklarini. Hayotingizda bir marta bo'ladigan eng muhim вечерний makiyaj emas, kelin obrazida bo'ling. Siz uchun kelin obrazi qilib berdim. Rahmat, o'zimga. O'rganib keldim, ko'rar ko'zimdan nurimni olding, senga to'yona bo'lgani keldim.